Arxivlar davlatning tarixini o'zida mujassam etgan, hujjatli asosga tayangan yirik axborot manbaidir. Shu sabab arxivlar tarix ko'zgusi deb e'tirof etiladi. Guliston tumani davlat arxivi viloyatning Boyovut, Sardoba va Guliston tumanlariga ish va ish yuritish bo'yicha xizmat ko'rsatadi. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Guliston tumani davlat arxivida viloyatimizning Boyovut, Sardoba va Guliston tumanlari tarixiga oid bo'lgan hujjatlar saqlanadi. Arxiv o'tmiş ve kelajakni bog'lovchi ko'prik muassasasi hisoblanadi. Hozirgi kunda bizning Guliston tuman davlat arxivimiz tumanlarimizga taalluqli 1931-2017 yilga oid 85 ming saqlov birligidan ortiq hujjatlar saqlanadi. Shundan 779 ta hujjat, 2011 ta hujjat suratlari hujjatlar bo'lsa, 78776 saqlov birligidagi hujjatlar esa doimiy saqlanadigan hujjatlardir. Bu davlatimiz tarixining bir parçası bo'lgan hujjatlarni saqlovini belgilangan tartibda saqlash uchun 17 nafar xodimlar mehnat qilishadi. Ta'kidlash lozim, mustaqilligimizning 31 yilligi munosabati bilan xodimlar o'z ishiga bo'lgan mas'uliyati tufayli arxiv oldiga qo'ygan barcha rejalar ortig'i bilan bajarishga erishildi. Bugungi kunda arxivda asl hujjatlarni saqlovi muddati yanada uzoq saqlash maqsadida hujjatlarni raqamlashtirish va foto nusxalarini yaratishga keng imkoniyatlar yaratilmoqda. Hozirgi kunda raqamlashtirish ishlari, foto nusxa, sug'urta nusxalarini yaratish ishlari jadallik bilan rivojlanmoqda. Buni asosida fuqarolarning vaqti, o'zimizni ish faoliyatimizni tezligi, varaqlanib o'tirmasdan vaqtdan unumli foydalanib ish faoliyatimizni olib boramiz. Joriy yil Toshkent viloyatida yangi O'zbekistonda el aziz inson aziz shiori ostida O'zarxiv agentligining shaxmat bo'yicha agentlik shoh supasi respublika turnirida viloyatimiz sharafini himoya qilgan Guliston tuman davlat arxivi xodimi Shohruh Isroilov respublika arxivchilar o'rtasida faxrli birinchi o'rinni egallab agentlik kubogini qo'lga kiritdi. Albatta, sohadagi bunday o'zgarishlar, yangiliklar xodimlarning ish samaradorligini yanada oshirishga xizmat qiladi.